Bugun Sergeli moshina bozorida narxlar baland bo'ldi, lekin odam kam bo'ldi. Rechbech. Mana shu rechbechni ham aytolmayman-da. Ming bor uzr so'rayman, lekin rosa harakat qilib ko'rdim. Kani dumi bor, s bor-ku, uni ham aytolmayman. Yana bitta ikkita so'zlar bor, aytolmayman. Rechbech, sirk. Lekin sekin-sekin o'rganib olaman, donalab yodlab. Ming bor uzr so'rayman. Yomg'ir yog'yapti. Xudo xohlasa, manimcha ertalabgacha qor bo'lsa kerak. Rosa qor bilan o'ynaymiz. Lekin родной im, золотой im, yaqinim, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosib, поддержка bo'lib turinglar. Sizlar obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab tursanglar, men zo'r-zo'r mashinalarni sizlarga ilinaman. Rechbech. Baribir aytolmayman-da. Harakat qilib ko'rdim. Joninglar sog' bo'lsin, xonadoninglarda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin, yuzinglardan tabassum arimasin. Hamisha xursand bo'lib yuringlar, martabanglar bundan ham ulug' bo'lsin.